va rasulullohga tavfiq o'laroq payg'ambar alayhissalomning atroflaridagi dushman ham sharafsizlikda cho'qqiga chiqqan odamlar edi badbaxtlikda cho'qqiga chiqqan odamlaredi o'shalar orqali badbaxtlarni tanib olishimiz uchun alloh taolo ularni rasulullohning atroflarida yaratdi o'sha mushriklarni ham tanib olishimiz kerak yaxshilab tanib qo'yishimiz kerak bugun o'sha mushriklarning qilig'ini qilib yurgan odamlarning hiyla nayrangidan omonda bo'lish uchun Man alima qawmin amana kim bir qavmning tilini bilsa ularning xila makridan omonda bo'ladi bu qavm bu jamoatni makrini bilib qo'yish kerak o'sha şey, mushriklarning davomchilari bor hozir madinada munofiqlar jamoasini Alloh subhanahu va taolo rasulullohga qarshi qilib qo'ydi u munofiqlar jamoasini ham tanib qo'yishimiz kerak chunki bugungi munofiqlar jamoasini tanib qolish uchun asl birinchi urug'ni ko'rsak qolgan daraxtlarni taniymizky ana shu tavfiq payg'ambar alayhissalotu vassalomning atroflarida jam bo'ldi alloh taolo dinni mana shunday qilib davom etishligini xohladi qur'oni karimda biz zikrni o'zimiz nozil qildik va biz uni o'zimiz muhofaza qilamiz dedi beshta ta'kid bor shu oyatda ta'kidlab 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 besh marta ta'kidlab biz o'zimizni muhofaza qilamiz dedi zikrdan murod islom faqat qur'on emas qur'on va qur'onning yonidagi mana shu qahramonlar alloh taolo qur'onni muhofaza qilaman dedimi islomni muhofaza qilaman dedimi islom shu bugunga qadar kimlar orqali yetib kelayotgan bo'lsa mana shu oyatning qahramonlari hisoblanadi shular shuning uchun qur'onga bo'lgan xizmatni dinga bo'lgan xizmatning martabasi maqomi ya'ni ajri mukofoti dunyoda berilmaydi oxiratda olloh o'zi beradi dunyoda uni mukofoti yo'q sizlarga bu uchun ajr so'ramayman ulardan bu gapim uchun ajr so'ramayapman buni ajrini olloh beradi deb hamma payg'ambarlar aytdi payg'ambarimiz ham aytdilar demak mana shu tavfiq o'laroq shu jamoaga mana shu karvonga qo'shilib olish g'amini yeyishimiz kerak bizga muhtoj deg islom bizga muhtoj emas biz mana shu ahli sunna va jamoa o'laroq yetib kelayotgan islomning asl qahramonlari safiga qo'shilib olishimiz kerak ana shu safda turishimiz kerak nima bo'lsa ham qiyinchilik bo'ladimi mashaqqat bo'ladimi shu safni tanlashimiz kerak neytral zona yo'q bu maydonda mayli nima bo'lsa bo'lardi deyilmaydi hmm. ana o'sha jamoatga o'sha ahli sunna val jamoaning e, karvoniga qo'shilib mahkam mustahkam davom etar ekanmiz inshaalloh robbil alamin shu jamoa bilan tirilamiz allohni tavfiqiga muyassar bo'lgan odamlardan bo'lamiz dunyoda odamlar shoshiladi hali u yoqqa shoshiladi yetolmayman deydi hali bu yoqqa shoshiladi yetolmayman deydi o'lim kelganda hamma shoshilganlar bekor <laughs> bo'ladi o'lim kelganda shoshilish bekor <laughs> bo'ladi tavfiq payg'ambar <laughs> atrofidagi tavfiq qiyomatgacha <laughs> davom etadi shuni esdan chiqarmang tavfiq qiyomatga qadar davom etadi bugun ming to'rt <laughs> yuz yil o'tdi ming besh yuz yil yaqin taxminan o'tyapti sizga iymon yetib keldimi siz ham tavfiq egalaridansiz o'sha şey karvonga qo'shilgan odamlardansiz buni ne'mat ekanligini buni shukrini ado qilishga harakat qilish kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom maqtagan jamoadansiz kemaga chiqqan nuhning kemasida najot topgan odamlardansiz buni qadriga yetish kerak payg'ambar alayhissalotu vassalom ummatni ummatni bu tavfiqdan mahrum bo'lib qolishligidan tashvish qilganlar doim ogohlantirganlar islom davosini qiladigan musulmonman deb turadigan faqat musulmonlar bilan e, ya'ni e, ya'ni janjallashadigan faqat musulmonlarni kirini qidiradigan odamlar ham chiqadi jamoat ichidan deganlar ular bizdan emas mandan emas deganlar agar o'zim tirik bo'lganimda deganlar samud qavmini qirgani singari qirardim ularni deganlar haoi jamoalarni aytganlar hozir ham boru musulmonman deydi na bir e, ateist bilan bahsini ko'rasiz na bir sunnat inkorchisi bilan faqat musulmonlarni imomlarni qoralab o'tiraveradi boshqa ishi yo'q ular bu jamoatdan emas ular tavfiq topgan jamoat emas ularni payg'ambar alayhissalotu vassalom nar deganlar jahannam itlari deganlar o'zi rasulullohni hadislarida demak nozik masala tavfiq olloh beradigan masala va buni doim duoda so'rab turiladigan masala payg'ambar alayhissalotu vassalom allohim mavfiqna lima va vatardo parvardigoro bizni o'zing yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan ishlarga muvaffaq qilgin derdilar tavfiq mana shu so'rash du kerak duo bilan so'rashga ham muhtojligimiz bor payg'ambar alayhissalotu vassalom ana shu tavfiq bilan islomni yetkazdilar va xutbatul vadoda hajda eng oxirgi bir marta haj qilganlar o'sha hajda aytdilarki mandan eshitganlar dedilar keyingilarga yetqazsin dedilar qarang tavfiq karvoniga qo'shyaptilar bir oyat bo'lsa ham bir kalima bo'lsa ham yetqazinglar keyingilarga balki eshitgandan ko'ra nariga yetqazilgan odam bundan ko'ra yaxshiroq tushunar dedilar masalani mohiyatini ba'zi odam faqat roviy bo'ladi aytib beradi eshitgan odam yaxshiroq tushunishi mumkin masalani mohiyatini keyingilar ochishi mumkin ha shunaqa bo'ldi ba'zi sahobalar roviy rivoyat qilib yetkazdi mazhabni keyingi avlod qurdi dinni haqiqiy ma'noda himoyasini usul o'laroq islom ummati e, barpo qildi muhaddislar qilgan ishni tengi yo'q fuqaholar qilgan ishni bahosi yo'q mutasaviflar qilgan ishni qadriga hech kim yetmaydi yetolmaydi shu darajada xizmat qildi ummat butun boshli ummat bo'lib xizmat qildi inshaalloh o'shaning samarasi o'laroq sizu bizga bu din yetib keldi bizdan keyingi avlodga ham sizni bizdan yetib borish kerak boshqa yo'l yo'q kitobdan o'qib oladi dinni tushunib oladi degan gap yo'q din og'izma og'iz ağız, tirikma tirik hayotma hayot davom etadi sizga ko'rib qarab sizga sizni ko'rib farzandingiz ibrat oladi dinini o'shandan o'rganadi alloh taolo barchamizni tavfiqli qilsin